Hurmatli harakat ishtirokchilari, O'zgidromet xabariga ko'ra, 2023-yilning 9-14-dekabr kunlari yurtimizda havo haroratining keskin o'zgarishi, sovuq ob-havo kuzatilishi va ayrim hududlarda yog'ingarchilik bo'lishi ma'lum qilindi. Ushbu noqulay ob-havo sharoitidan kelib chiqib, bir nechta tavsiyalarga amal qilishga chaqiramiz. Transport vositalaringiz texnik holatini, ayniqsa shinalarni, tormoz tizimini, oyna tozalagichlarini ko'zdan kechirishingizni, yo'llarda belgilangan qoidalarga amal qilib, oraliq masofani saqlagan holda harakatlanishingizni, piyodalarga e'tiborli bo'lishingizni, shu o'rinda piyodalar ham hushyor holda harakatlanishingizni, barcha avtomobil yo'llarida, shaharlar markazlarida, ayniqsa davon yo'llarida yetarlicha past tezlikda harakatlanib, ehtiyotkor bo'lishingizni so'raymiz. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati sizlarga bexatar va ravon yo'llarni tilaydi.